Hudud 998. Aynan şu hududda umuman taksi haydovchilari yo'q. Biznesmen va boshqa kasb egalari esa kira qiladilar. Ko'ramiz, hudud 998 da kirakashlar. Mana Toshkentga reski taksilar bo'lsa, mana men shu yerdamiz. Aka Toshkentga ham? Toshkentga o'tiray, xos ketamiz. Bo'l, oldida. Bo'shmi? Yo, oldida joy yo'q. A, yo'q. Orqaga o'tira qolaman, ha? Aka Toshkentga ham? Ha, Toshkentga ketasizmi? Toshkentga mi? Ha, Toshkentga. Joy bormi? Joy bor. Chiqib oling. Sal surlasmi aka? Yo, men o'rtada ko'nglim aynidi. Ha, sal kot dedim-da. Nima qildi? O'ting. Nima qildi? Oy, oyog'im bosdi. Uzr, kechir. To'xtaylik. Ah, o'z sekin. Qo'li zolin i. Sekinroq o'tirsangiz-chi. Vallah sal xijolat bo'lman. Men sal benzin narxi oshgan, o'shanga. Shunaqa ham odam oladimi? Aka yura qolaylik maylimi? Yo, o'zi men taksist emasman-da. Men dostavkachiman o'zi. Hozir dostavka ham olaylik, iltimos. Dostavka? Ha, olib kel. Aka dostavka. Suvga qo'ymasdik-ku. Voy voy voy. Men og'ir ko'tara olmayman. Apendisim bor. Sal kelishib bilibman, vallah, iltimos. Shobir aka, maylimi shuni oyoq tagiga qo'ysangiz, sal xalaqit beryapti-da. Oyoq tagida joy yo'qmi deb o'ylaysiz? Qayerga qo'yasiz buni? Bu yerda men borman-u. Joy yo'q, ko'tarib keturing, aka. Shuni shuning. Shuni nima deganingiz bu? Haydanim bo'lmasa, men normalmanmi? Hayding, hayda ketding. Bizga duo qilinglar. Hozir shartmi shu? Duo qilinglar. Voy. Ketdik. Voy, to'xta telefon. Shunday ovolaymaylimi? Tumas. Qozoz. Alo. Aka. O, adashdingiz. Hozir ham adashadimi? Qo'ying adashmas. Ey. Aka, iltimos sal sekinroq qimillang, iloj bo'lsa qimillamang, hali. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p, bo'ldi, bo'ldi. Qarang, sizga ham jiringlayapti. Meniki bu. Ha, nimadir vibratsiya beryapti. Hozir bir ey, sekin ey. O'tir, o'tir. Hozir o'tir. Shunaqa qotdi bo'ladimi? Alo. Hop. Sizga ham adash tushibdimi? Ha, yo'q, hop. Ola, ol orqay. Naqasiga o'tiring. To'xtating. Nimaga? Tushib qolaman. Nima bu ahvol? Xidi chiqib yotdi, qarang. Ketdimi? O'zi, to'xtang. Aka, lekin o'z bilmagan holatda yaxshilik qildingiz. Endi bolalar bitta odam olamiz, hop, kutib turinglik. Aka, ketma, ketma. Voy. Sirli. Ke. O'sh. Anaqa boshqa taksi yo'q ekanda, sal yaxshiroq o'tirib ol. Men qarang, bu bolaga kim pul beradi? Aka, joy olmayapti-yu. Sizni ketyapti. Yo'q, qo'shib berasiz. Bo'pti, qo'shib beraman. Bo'ldi, bo'ldi. Eshik yopildimi? Yopildi. Haydang, tezroq haydang. Hop. Ketdik. Aka, oynani ochaylik, odam isib ketdi. Hozir. Ochildimi? Ochildi, bo'ldi. Ey, oynani yoping. Tishim oldirganman, shamol yildi. Yopildimi? Aka, ochib yuboring, havoga chidab bo'lmayapti, aka. Mana qaranglar, sizlar kelishib olinglar. Sovqatgan odam istagan odamga fliydi. Nimadirlar qilib olinglar, hop. Bo'pti. Oyna ochilmaydi, bo'ldi. Soat o'tdimi? Hali uflaylikchi. Samsa yeganmisizlar, nima balo? Bu yerdan ko'rdim. Ey. Aka, yetib qoldingmi? Ha, hozir 10 kilometr qoldi. Tezlashsak bo'lardi. Tinchlikmi? Sizga havo yetishmayapti. Ozgina. Aka, tezroq haydang. Hayding, siqilib ketdi odam. Bolalar, o'zi sizlarga yaxshilik qilmasini tushunmayapsizlar-da. Mana misol uchun, mana bu bola. Nima uchun ketdi o'z Toshkentga? Ha? Siz nima uchun Toshkentga ketdingiz? O'qishga? O'qishga. Sizchi? Ba, biznes qilishga, aka, ko'rmayapti. Sizchi? Strokada ishlaganim. Qarang. Hozir borasizlar Toshkentga, kvartira qidirasizlar, keyin yana odam topib birga turish kerak, to'g'rimi? Mana hammanglar birga turasizlar. Bo'lmaydi aka, nima deganingiz? O'zi sizlarga rahmim kelib ketdi, deb bolalar. Voy, nega? Siqilib ketyapsizlar. To'g'risi ayb menda emas. Просто benzinning narxi 10 ming bo'lib ketdi-da, ishonch. Ha, yo'g'e. Nimaga aldayapsiz? Gazdan suv. Qayerdan bilasiz? Gaz balon tepasida o'tirib ketyapman. To'xtating mashinani. To'xtating mashinani. Bo'ldi. O'yis ketavering, yuring. Ketdi. Tiga, yur. Hudud 998.
Aynan shu hududda shunday usta quruvchilar borki, o'zi qilgan ishini o'zi maqtanib va yana o'zlari qovun ham tushirib turadilar. Ko'ramiz, hudud 998 da ustalar. Kim var? İyi, iyi şefim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi kelibsizmi? Salomatligingiz yaxshimi? Rahmat. O'z qanaqasiz? Rahmat. Sen yaxshimi? Ichingdan. Opam, chotki. Xo'p. Hozir 1 soat vaqtim bor. Xo'p, uy bitish kerak edi. Bitdimi? Xuddi men aytganimdek, hammasi chotki. Xo'p, bo'lmasam. Lohki. Xo'p, spiskdan boshlaymiz. Vanna. Men senga vannani oddelni, hojatxonani oddelni qilgin dedim. Sen nima qilding? Vannani oddelni qildim. Hojatxonani ham oddelni qildim. Faqat shahardan tashqari. Zo'r. Tushunmadim. Qanaqa shahardan tashqari? Ja, uzoq emas. Peshkom yursangiz 10 minutlik yo'l, 5 km. Telegramda yozing, lokatsiya tashlab beraman. Sen jinnimisan? Ertaga tualetni joyi qo'yib qo'y, tushundingmi? Men prosta. Tushundingmi? Ha, tushundim. Xo'p. Masalaga oshxonani balkonga chiqazmalaring dedim. Xo'p. Nimaga balkonga chiqazlaring oshxonani? Oshxona o'zi joyida turdi. Xo'p. Gaz o'rnatdik. Svet portladi. Balkonga ko'chib qoldi oshxona. Shunday ko'chlarga gaplashib qo'ydim, jalb qilmaydi. Jalb qilsa nima qilaman seni? Nima qilasiz? Nima qilaman? Nimadir qilasiz. Agarcha xotinim ukasi bo'lmaganingda mana shu oynadan borib o'sha tushirib yuborardim seni. Yo'q. Narda tur. Tushunmadim. Nimaga oyna qop qora ishtimi ko'rinmaydi? Ha. Men aqlli bo'laman-da, men siz o'yladim. Takoy ishdan kelasiz-da, bunday kelasiz mana. Ne kelasiz? Xato. Men ishdan keldim. Tayyormisan desiz, qo'shlam, no ko'rib turadi-yu. Ular ko'rmasligi uchun bemalol romantika qilishlar uchun tonirovka-da bu. Tashqaridan ko'rinmaydi, ichkaridan ko'rinadi. Zo'r-a? Ha, aqlli. Nechinchi qavatda turamiz hozir? Ha? Nechinchi qavat? 16-chi. Kim ko'radi 16-chi qavatdan? Ha, yo'q. Ey. Ha. Sen, qaysi kallam bilan televizor turadigan joyga kir mashinani olib qo'yding? Yana siz o'yladi. Mana qarang. Mana divan. Siz ishdan kelasizda charchab kelasizda, kimni o'qib turib divanga shunda o'tirasiz, televizor ko'rgisi kelmaydi-yu, kir mashinani yoqib qo'yasiz, aylanadi. Keyinchi ko'zlar aylanadi. Tamolas. Boshim ham aylanadi, davlen ham chiqadi. Sani kallangni shu ichiga tiqib qo'yingmi hozir? Yo'q. Qiyma. Men senga qanaqa aboy qildim? Yuviladigan aboy demadim. Yuviladigan. Qani? Yuviladigan aboy shu kir mashinaning ichida aylanyapti. Zo'r-a? O'sha aboyni o'zingni cho'nchingdagi puldan qilasan. Ha, yo'q. Tushundingmi? Asabimni buzmang, iltimos, zo'rg'a o'zim ushlab turibman. Men menga qara. Ha. Xalajinlikka hozir kirganimda ochdim-da, oyna turibdi. Nimaga u oyna? Uyalmaysizmi? Ahvolingizni qarang. Qorningiz chiqib yotibdi, bir jirkanch erkakka o'xshaysiz. Siz xaldeniga borasiz-da, shuni o'zingizni ko'rib uyalib ketasiz. Shumanmi deysiz? Keyin diyeta qilishni boshlaysiz. Sanchi, ahmoq bo'lsang ham kalni eshitding degan. Qarang, zo'r yilibman. Yaxshi o'ylabsan buni. Qara. Ha. Shunda katta uyda bitta dona lampochka yonib turibdi-da. Ha. U ham pirillab yonyapti, nimaga? Bu ana diskotekalarga borasiz, pul sarflab, u yerda 2 million, 3 million depozitlar keladi-ku. Siz unaqa depozitlarga boraman deysiz, uyga kelasiz. Pir qilib turadi, dam olasiz. Takoy lohki. Qale. Takoy lohki. Mana qara. Ha. Dokumentlarim qani, olib chiq bor. Qanaqa dokument? Papkada dokumentlarim turdi. Ishimmiki, xorijiy mehmonlar keladi dedim, ularga ha, planirovkani ko'rsatdim. U, hozir. Mana bu pul sizga topalan. Nima qilaman? Hujjatlaringizni makulaturaga topshirdim. 3 kilo chiqdi, pulli bo'ldik. Mana yarim sizga yarim. Qayerga topshirding? Makulaturaga. Sen ahmoqmisan? Ne? Bilasanmi nima u? Nima u? Ishim u mana. Qanaqa ish? Ahmoq. Bor yo'qol uydan chiqib ket. Sana deb siz qoldim men. Siqilmay shahzoda aka hammasi yaxshi bo'ladi. Nimasi yaxshi bo'ladi hammasi? Barbod qilib bo'libsan u. Ne barbod bo'ladi? Siz qoldim bo'ldi. Ish topiladi. Haqiqatdan topiladi. Mana men qo'l gul ustaman. Stroykada ishlayman, qurilish qilaman, shpaklovka qilaman. Men sizni shogirdlik olaman. Qalay? Zo'r. Nima qilasan? Shunaqa shogirdlik, yo jinni. Hamma narsani joyiga qo'ygin. Qanaqa shogird? Xonzoda ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Qanbar aka nevaralarimisiz? Hayotda hamma narsaga tayyormiz. Kim o'zi bu Xonzoda?
Karvanda o'zi. Qattan biling. Bular bizni chaqirib, kuttirib, yana tag'ib istoriyalarga ham qo'ydirib olardi. Kelganingiz uchun kattakon rahmat. Xonzoda ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring. Toshkent shahrida tug'ilganman. Qambarova Xonzoda. Nickname Hanna. A Qambar aka nevaralarimisiz? Yo'q. Mahmud Xo'ja dadam. Mayli. Nima tashrif yurganingizni bilasizmi ko'rsatuvimizga? Yo'q. Instagram sahifasida javob bermagan kommentariyalaringizni o'qib eshittiraman. Shularga javob berishingiz kerak. Bo'l. Tayyormisiz? Salbiyga ham, ijobiyga ham. Hayotda hamma narsaga tayyormiz. Sizchi erga tegib, ozib chiroyli bo'lib ketyapsiz. Erga tegib. Mayli. Erga tegib ishimiz ko'payib ketdi-da. Shuncha. İkinci şart götürüyoruz. İkinci şartta siz hazır nadeti savunla beremen. Cevap veremez siz. Yalnız yaptırırken şartlarını beceriz. Bu ham Instagram'la bağlı. Tayyor musunuz? Antara İbn Şaddad. Kaysi cengde halak bulgen? Kim? Antara İbn Şaddad. Kaysi cengde halak bulgen? Benimce ikinci cahan uçtu. Benimce ikinci cahan uçtu buna kısımla koyulmaya gel. Qarig'i biladigan deyman uchinchi jahon. Uchinchi jahon. Uchinchi jahon bo'lmagan. Uzr deydi. Sharvanda o'ldi odam. Aniq javob. Ikkinchi jahonda qo'yilmagan, uchinchi jahon bo'lmagan deb siz endi birinchi jahonda tug'ilmagan. O'zingiz bilan ikkinchi jahon urushida bunaqa ismlar qo'yilmagan. Bu nechinchidir asrlarga tegishli inson bo'lgan, shoh bo'lgan. Bitti variant 16. asırda oramış oldu. Ben hazır asırda soramadım. Kaysi cengide halak bölgen soramadım. Kattan bileyim. Kula cevap yok he? Yok. Ahırki cengide halak bölgen. İyi. Yorunca durgen kategorilerden bir tanesini talihsiz. Ötte bir şart yazılgen. O şu şartı Instagram arkayı beceriz. Tayyar mısınız? Aslım batayım. Fikir. Tamam ben şimdi talihalim. Shohruxxon. Sizga nima? Bu Shohruxxonga yozishingiz kerak bo'lgan kommentariya. Sizga asal ishonmasin. Sizga asal munosib emas. Men munosibman. Buni endi tushunib yetdim. Shuni Shohruxxonning Instagram sahifasiga kommentariya qilib yozasiz. Sizda variant bor. Agar bu savolga javob kommentariyani yozmoqchi bo'lmasangiz, u yerdan ikkita yana tortishingiz mumkin. Endi asal opam bilan yaxshiman-da endi. Bu erlarni postlarga kirsalar, mashinaga yozib tursan g'alati bo'lsa kerak. Demak, boshqa tortasiz. Ne, boshqa tort. Ikkita tortamanmi yo bittami? Ikkita tortasiz, jarimam sizga. Bittadan. Ha, birin ketini tortsangiz ham bo'ladi. Ikkala buni bajarmasam yo ikkalasini bajarishim kerak. Nilfar Usmonova, ovora bo'lmang. Farzand ko'rish bo'yicha mandan o'tib keta olmaysiz. O'g'il juda ham. Voy, o'zi bitta farzandim bor mana. A, kelajakda undan ko'p farzandli bo'lishingiz mumkin-ku. Rayha, assalomu alaykum. Qo'shiqlaringiz juda yoqadi. Assalomu alaykum, muxlisizman. Shu rus tilida qanaqa yoziladi? Labadaga yozmoqchi edingiz. Tushundingizmi? Voy. Yomon qilasizlar lekin. Ben bunu kıyanım yaz. Instagram sahifesinde yazarsız. Ben bizi görsünüz. Levi profilden yazma. Yok yok yok. Hanzada. Özellikle senin profilinizden yazışız gerek. Ağır bulmayın. Farzan görüş boyunca bana o tip kete almayasız. Kamat izgi yapıyordu. Yaz kısa mı bilmiyorum orada? Yok. Nilfar Usmonovaga yozdim hozir. Endi kim olada kim olada dardlarimni yo aylaman. Mayli boshqa shart ketamiz. İnternet ishlamayapti. İnternet ishlasa paytamiz. Uchinchi savolga tayyormisiz? Let's go. Mendeleyev jadvalini kim tuzgan?
men buni bilaman. Lekin esimdan chiqib ketgan. Einsteinmi? Qaysi kimyoviy elementi o'sha belgisi H2O bilan yoziladi? H2O. Bu narsa 3 ta agregat holatda keladi. Bittasi suyuq. Bittasi buz, bittasi qattiq holat. Juda emasmi? O'tganmizni bilasan esimdan chiqib ketdi. Demak javob yo'q. Qilishingizga arzimaydi, bitta shart bajarasiz bo'ldi. Sizlarga maqsadi? Yo'q, bilmadim. Demak javob yo'q, shart bajarishingizga to'g'ri keladi. Mendeleyev jadvalini Mendeleyev tuzgan. H2O bu suvni kimyoviy birligi. Uchta holatda kelishi. Nima aytmadingiz, xato bu. Voy, H2O suvligini hamma biladi-ku. Bo'ldi, bitta shart bajaramiz. Tortamiz. Topinchi. Topsa sizga bitta bal qo'shib beraman. Yo'q, menga bal kerak emas. Bal sizga kerak. Uchta. Ayram ayo. Demak, ministrizaga siz kerak bo'lgan komentariya. Ha. Hay, hamma tosh, butun Toshkentni itoshlamaniki bo'ladi-ki. O'qiymiz. Qachongacha menga taqlid qilasiz? Charchadim sizdan, Munisa Rizayeva. Deyishim kerak ekan komentga. Shu joyini kesib yutib qo'yasizlar-da, tipo. Yo'q. Biz hech qachon joyini kesmaymiz. Ay, yo, endi teaser-gide. Tipo, charchadim, Munisa Rizayeva mendan qaytarmaydi deganda. Yozamiz. Yozmang. Nimaga? Nima qilasizlar, urushtirib hammani? Nima, Munisa Rizayevadan qo'rqasizmi? Yo'q, hurmat qilaman. Shuni yozmay qo'ya qoling. Yo, yozishingiz kerak. Savolga javob beraman. Yana sizda imkon bor, o'rniga ikkita tortasiz. Yo, rahmat, shuni yoza qoling. Ikkita, bitta odamga yozganim yaxshi, ikkita odam xafa qilgandan ko'ra. Chiqib o'chirtirasiz bilan. Yo'q, 24 soat turish kerak. Keyin hamma screenshot qilib Xonzoda o'zidan ketib qopti, qarang sizga nima deb yozibdi deysiz. Xonzoda o'zidan ketib qolganiga ancha bo'lgan. To'g'ri. Mana Munisa Rizayeva, Kokalochka va uning tegidan meni hayotda qilmagan negativlarimni shu ko'rsatuvga kelib qilaman. Ko'rsatuv haqida fikringiz? Ko'rsatuv haqida fikrim kim eladi? Mushkili kim yapgan bo'lsa. Agar u kimni aramaydi bo'lsa. San'atkorlar bilan urushkilik yotgan bo'lsa bemalol kelinglar. Ata ko'rsatuv zo'r pozitivniy, menga yoqdi. Boshqa nima deyman, kelinglar ko'ringlar. O'zi ko'rib turamiz. Bu ko'rsatuvni bilasizmi, juda ham orzu qilardim. Orzu qilganingizdan bizga telefon qildingiz, iltimos chaqiringlar shu ko'rsatuvga deb. Peshanaga yopishtirib qo'yib oshini. Yana bitta savol bor. Yana. Javob bera olmasangiz, hudud o'sha kartochkani peshonangizga qo'yasiz, istoriyaga qo'yasiz. Tayyormisiz? Osonroqni bering. Bo'ldi, osonini beraman. Xitoylilarning kulgisi qanaqa bo'ladi? Bu fanda bor. Har xil kulishadi-ku? Ularni kulgisi. Shunaqa. Xohlasangiz, to'rtinchi chat shunaqa bor, bitta yaqin tanishingizga telefon qilib javob olishingiz mumkin. Yordam so'rashingiz. Internet ishlamayapti, telefon qattiq ishlaydi. Yo'q, telefon ishlaydi, antenna bor-ku. Xo'p, so'rayman. Anasiyo. Alo, assalomu alaykum. Nafa? Telefon zo'r. Xo'p, ko'rsatuvdami? Yo'q, ko'rsatuvdaligingizni ayting. Et qo'ydi. Bo'pti, xo'p, o'rtoq. Manda bitta savol bor-da, xitoyliklarni kulgisi nima u? Xitoyliklar kulgisi qanaqa? Xitoyliklarni nima? Xitoyliklarni kulgisi qanaqa? Qanaqa bo'ladi? Shu ximanikidaqa? Buni javobi bor-a? Qanaqadir javobi bor ekan buni, xitoyliklarni kulgisini nimadir anglatar ekanmi, nimadir deyar ekan. Nima degani, Xitoyda shuncha yil o'qiysan?
Kaysin. Bo'ldi, vaqt tugadi. Qaladi, telefon qilarman. Xitoylilarning kulgisi yuqumli bo'ladi. Xitoylilarning kulgisi yuqumli bo'lar ekan. Endi 4-chi shart. Na, bu narsa kitobda bor. Bu kitobda bor ekan. Ko'rsatuv kartinkasini peshonangizga qo'yib, istoriya qo'yasiz va u yerga yozishingiz kerak. Men yoqtirgan eng zo'r ko'rsatuv bu hudud 998. Nega 998? Nomeringizni boshini qo'yganmisiz, ismini topolmaysiz. O'zbekiston xalqaro davlatlar ichida 998 raqam berilgan O'zbekistonga. Shuning uchun 998. Ko'rsatuvlarning ichida eng zo'ri hudud 998. Shu shartda, qarachi, bo'ldi. Bular bizni chaqirib, kuttirib, yana tag'in istoriyalarga ham qo'ydirib olardi.